Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Telba ona hikoya. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Bu ona izor har kuni ertalabdan katta yo'l bo'yida o'tirar. Ertalabda maktabga ketayotgan bolalarni kuzatar. Kechga yaqin esa kutib olardi. O'zi bilan o'zi gaplashar, ba'zan nimalardir yodiga tushib yig'lar. Ba'zan esa xandon otib kular edi. Bolalarning biri: "Ana bu jinni kampir yana ertalabdan to'nkada o'tiribdi. Hozir yana voysashni boshlaydi" desa, yana biri: "Onaxonning har kuni qayta-qayta gapiradigan so'zlarini rolga kirib gapirar edi." Boshqalari esa kulishardi. Ertalabda: "Sarvarjon o'g'lim, ana do'stlaring kelishyapti. Qani, singlingni qo'lidan mahkam ushlachi. Asal qizim, akangni qo'lidan tutib, aytganini qilib yur, xo'pmi? Maktabda urushmasdan yaxshi yuringlar. Yo'lni bir chekkasida ketinglar, bora qoringlar. Kechki payt. Voy meni bolajonlarim. Qaytdim o'qishdan. O'zim o'rgilaysizlardan. Qani, uyga kirib ust boshlaringni almashtiringlarchi. Sizlar yoqtirgan kartoshkani qiyib qizil qilib tovada pishirib qo'yganman. Qani bo'la qolinglar." Ona to'nkadan turib, go'yo oldida bolalari turganday, o'shilari bilan suhbatlashayotganday hovlisiga kirib ketardi. Ba'zan ularni o'lgan esiga tushib: "Voy bolam, sizlar o'lguncha men o'lsam bo'lmasmidi? Ey Xudo, nima gunoh qilgan ekanmanki, bolalarimni mendan ayirding? Bolalarimni qaytib ber, ey Xudojon." Onaxon dod solib yig'lar, biroz o'tmay ko'z yoshlarini artib: "Oy dadasi, bolalaringizni ha deb tergay vermang. Yaxshi o'qishadi-ku. Ko'p o'qisa ham ko'zga ziyoni bor. Boringlar, Sarvarjon, darslaringni keyin davom ettirasizlar. Ko'chada biroz o'ynab kelinglar. O'qituvchilarga ham hayronsan. Yosh bolaga ham shuncha uy vazifasi beradimi? Maktabda kechki o'qigani yetmay, uyda ham dars qilishadi bechoralar." Yana biroz turib: "Hay Sarvarjon, singlingni xafa qilma bolam. Shuncha o'yinchog'ing turib, singlingni qo'g'irchog'ini o'ynaysanmi? Voy toba." Xandon otib keladi: "Voy dadasi, qarang ularni." O'z-o'ziga gapirib, goh kulib, goh yig'lab kun kechirayotgan bu onaizorning yoshi hali 50 ham bormagan. Lekin ko'rinishidan 60 yoshdan oshgan ayolga o'xshardi. Bundan 10 yillarcha avval bu onaizor eng baxtiyor ona, sevimli yor, juda chiroyli ayol edi. O'sha mudhish voqea sodir bo'lgan kuni ertalab o'g'li Sarvar qizi Gulhayoni maktabga har kungiday kuzatadi. O'g'li Sarvar 5-chi sinf, qizchasi esa 2-chi sinfda o'qir edi. Har bir oila bolalariday bu bolalar ham birga o'ynab, urushib, talashib, yana hech narsa bo'lmaganday birga yurishardi. Gulshanoy opa esa eri bilan ikkovlarini qiliqlarga kulishib, ota-ona bo'lish baxtidan rohatlanib yashardi. Gulshanoy opaning eri Baxtiyor aka bir korxonada boshliq bo'lib ishlardi. Oilasini juda yaxshi ko'rardi, lekin ko'cha ayollariga ham vaqt ko'p edi. Korxonasida unga dushmanlar ham albatta topilardi. Uning nozik tomonini bilgan dushmanlari bir go'zal jononani yollashadi. Baxtiyor aka u bilan uchrashib yuradi va uni katta bir restoranlarning biriga olib boradi. Janona so'mkachasini kavlab Baxtiyor akani ichimligiga e'tibor bermagan paytida qandaydir oq kukunli parashok to'kib aralashtirib qo'yadi
Baxtiyor akaning biroz kayfi bo'ladi. Kukun to'kilgan bakalni janonaning sog'lig'i uchun ko'taradi. Bazmi Jamshid tugab, Baxtiyor aka uyiga mashinasida ketadi. Baxtiyor aka aslida bu vaqtda ish joyida bo'lishi kerak edi. U har doim uyiga o'z vaqtida qaytar. Har qancha ko'ngil xushligi ish vaqtida qilardi. Shuning uchun xotini hech narsadan xabari yo'q. Erining sayoq yurishini ba'zan sezganday bo'lardi. Ko'ylaklarini yuvganida ayollar atirini hidini his qilardi. Garchi u bunday o'tkir hidli atir sepmasdi. Yoqasida 1-2 pomadaning asoratini ko'rdi. Eriga aytganida esa, ertalabdan kechgacha tinim bilmay sizlarni deb ishlasam onasi. Ko'chadagilarga vaqtni qayerdan olaman-a? Yo biror marta ishdan kech keldimmi? Gapga usta er eplardi. Gulshanoy opa esa e'tibor ham bermay qo'ygandi. Baxtiyor aka biroz o'zini yomon his qilgandek bo'ldi va uyiga borib dam olmoqchi bo'ldi. Mashinasini minayotganda haligi janonani hammasi joyida deb uzoqda mashina ichida kuzatib turgan partnyoriga imlaganini sezmadi ham. Mashinani o'tini oldirib uyi tomon haydadi. Haligi janona esa mehnatiga yarasha ko'kidan olib ko'zdan g'oyib bo'ldi. Baxtiyor aka mashinani minib ketar, ko'zlari yumilar, yuragi bezovtalanardi. Bo'ynidagi kalustigini eplab yechdi. Ko'ylak tugmasini ham. Yo'lda burilishlar, ko'chadagi mashina va odamlar harakatlari aralashib boshi og'riy boshladi. Go'yoki o'z tanasiga o'zi sig'masdi. Shu ketishda yo'lning bir chekkasida qo'l ushlashib ketayotgan o'g'li va qizini ko'rmadi. Ko'z oldini qandaydir qorong'ulik qoplagandi. Yo'l chekkasida mahallada maktabdan uylarga qaytayotgan Sarvar va Gulhayolar orqasidan kelib urgan mashinaga qarab ham ulgurmadilar. Soniyalar ichida ikki norasida bolalar mashinaning oldi ikki g'ildiragi ostida qoldilar. Mashina shu ketgancha yo'ldagi starbaga qattiq urilib, pachoqlandi va yonib ketdi. Bir kunda ikki farzandi va eridan ayrilgan Gulshanoy opa hushini yo'qotdi. Bolalarning o'limiga eri sababchiligini bilganida esa telba bo'ldi. Mana oradan shuncha yillar o'tib ham bechora ona izor har kuni ertalab xayolan bolalarni maktabga kuzatar va xayolan kutib olardi. O'zi bilan o'zi gaplashib kular, ham yig'lardi. Qo'ni qo'shilari unga har kuni bir kosa ovqat, non berishardi. Issiq sovuqdan xabar olib turishardi. Uyiga kirganlarga esa akiz ishdalar. Bolalar hali zamon maktabdan qaytishadi der edi. Bugun Gulshanoy opa ko'chadagi to'nkada o'tirmadi. Maktabga ketayotgan bolalarni kuzatib ham qo'ymadi. Uni hovlisidan kulgu ham eshitilmadi. Lekin yig'i ovozi eshitildi. Yaqinlarining yig'isi edi bu. Gulshanoy opani, o'g'li Sarvar va qizchasi Gulhayoni joylari jannatdan bo'lsin. Tamam. Muallif Dilora Osmon qizi. Hikoya Odnoklassniki sahifasining ajoyib she'rlar va hayotiy hikoyalar to'plami guruhidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.